Kuz faslidə kub üçün edilən xəstəliklərdən biri bu aşqazan və 12 barmaqlı içək yara kəsəlliklər xüsablanadır. Aşqazan və 12 barmaqlı içək yara kəsəllikləri tez-tez xuruş verib türüşlük ebiləm. Həm də onu öz vaxtıda davam müalicələr utqızılməsə, ağır asaratlar kiltirib çıxarış mümkünləgə və bemorlarni aynan nogiron paytida nogiron bo'lib qolishlar mumkinligi uchun biz gastroenterologlar bu kasallikni o'z vaqtida tashxis qo'yib, o'z vaqtida aniqlab, kerakli muolajalarni yetarli darajada o'tkazishga harakat qilamiz. Albatta, ana shu oshqozon va 12 barmoqli ichak kasalliklari, yara kasalliklari bizni O'zbekistonimizda ko'p uchraydi. Nega deganda bizda yeyiladigan ovqatlarimiz og'irligi, undan tashqari vaqtida ovqatlanmaslik juda bizada yo'lga qo'yilgan desam mubolag'a bo'lmaydi. Shuning uchun avvalambor bu kasallikni kelib chiqmaslik uchun har bir odam o'z vaqtida oz-ozdan yetarlicha ovqatlanishi kerak. Hamda asabiylashish mumkin emas. Ko'pchilik bekorga zihlanadi. Bekorga jahli chiqib, ko'plarimiz o'zini jahldan yo'qotib qo'yadiganlar ham bor. Undan tashqari ichish, chekish hamda biz O'zbekistonda ko'p uchraydigan illatlardan biri bir pas turib ovqatlanarman, keyin ovqatlanarman, mana bu ishim bo'lsin, bu ishim bo'lsin deyishlar hammasi shunga olib keladi. Yana 1982 yilda mana shu olimlarimiz oshqozonda topilgan Helicobacter pylori bakteriyasini ham shu yara keltirib chiqarishda hissasi borligi aniqlangan. Yana shuni ham aytib o'tish kerakki, ba'zi bir oilalarda urug'da agarda shu yara kasallik bo'lsa, buvasida, buvisida albatta u suyak surishi, ya'ni irsiy kasalliklarga o'xshab o'tishi ham mumkin. Yana bir asosiy narsalarda to'xtalib o'tmoqchimanki, ko'pchilik achchiq, sho'r, dudlangan ovqatlarni yaxshi ko'rsa, ana shunday ovqatlarni yaxshi ko'rganlarda ham oshqozon va 12 barmoqli ichak yara kasalliklari uchrab turadi. Oshqozon 12 barmoqli yara kasalliklarini ana shu keltirib chiqaradigan sabablarni yaxshi bilganimiz holda uni bu kasallikni oldini olishga harakat qilishimiz kerak. Ko'pchilik savol berishadi yara kasalligida qanday bir shikoyatlarni ko'proq so'rashadi. Shikoyatga keladigan bo'lsak, oshqozon 12 barmoqli ichak yara kasalligida oshqozonda og'riq bo'ladi. Shuni e'tibor berish kerakki, agarda oshqozonda yara bo'lsa, ovqatlangandan keyin 15-30 daqiqadan keyin oshqozonda og'riq boshlanadi. Agar yara 12 barmoqli ichakda bo'lsa, 1-1.5 soatdan keyin og'riq boshlanadi. Shuning uchun oshqozondami, 12 barmoqli ichakdami, yara qayerdaligini ana shu og'riq qaysi vaqtda boshlanishidan bilish mumkin. Bu kasallik o'tkir hamda surunkali bo'lib o'tadi. O'tkir yallig'lanishda, o'tkir yara kasalliklarida oshqozonda qattiq og'riq bo'ladi. Bunday hollarda albatta shifokorga murojaat qilish kerak, tekshiruvlardan o'tish kerak. Oshqozon 12 barmoqli ichak yara kasalliklarini tekshiruvi ilgari ko'pincha rentgen orqali tekshirilib qo'yilardi. Endi bu yillar davomida juda ham yaxshi naf berib kelayotgan gastrofibroskop orqali yara kasallikni tekshirish kerakli natijani beradi. Chunki endoskop orqali ana shu yara tekshirilganda yarani qayerda joylashganligi, oshqozondami, 12 barmoqli ichakdami yoki uni qaysi devorida va qaysi chuqurlikda, qaysi kattalikda hajmini ham aniqlashga juda ham yaxshi yordam beradi. Kasallik aniqlangandan keyin albatta uni iloji boricha mukammal davolash kerak. Agar kasallik o'tkir payti bo'lsa, albatta iloji boricha kasalxonalarda davolangan yaxshi.
Lekin u sharoitda ham juda yaxshi davolash mumkin. Buning uchun albatta 5-6 kun bemor mana shu xastalikda yotishi, ya'ni to'shakda dam olib yotishi kerak. Yotgan holida oshqozon 12 barmoqli ichakda qon aylanishi yaxshilanib, undagi og'riqlar qoladi. Undan tashqari biz shuni bilishimiz kerakki, og'ir jismoniy mehnat mumkin emas. Og'ir jismoniy mehnat yoki bo'lsa og'ir biror narsa ko'tarib qo'yganda yaradan qon ketib qolishi mumkin. Shuning uchun albatta og'ir jismoniy mehnatlar chegaralanadi. Avvalambor parhezga rioya qilish kerak. Parhez bu oz-ozdan yengil hazm bo'ladigan, iloji boricha suvda parda pishirilgan parhez ovqatlar juda ham zarur. Ertalab albatta shir guruchmi, manni butqasimi yoki bo'lmasa boshqa yengil ovqatlar juda ham foydali. Bizni asosan bizlarning o'zbek oshxonasida yumshoqroq qilib pishirilgan mastabami yoki tovuq sho'rvami faqat yog'siz bo'lish kerak. Yengil tovuq sho'rva juda ham yaxshi yordam beradi. Yana shuni aytib o'tish kerakki, bizning O'zbekistonimiz juda ham shifobaxsh xol meva sabzavotlarga juda ham boy. Shuning uchun parhez ovqatida albatta sabzavotlar mo'l bo'lishi kerak, ayniqsa sabzi. O'zbekistonda yetishtiriladigan sabzimiz o'zini juda ko'p vitaminlari bilan, undan tashqari organizm uchun kerakli bo'lgan mikroelement, makroelementlar bilan ajralib turadi. Ana shu sabzidagi bo'lgan ko'pgina C vitamini organizmning immunitetini ko'taradi. Undan tashqari A vitamini esa nafaqat ko'zga, ana shu yarani bitib ketishiga yordam berishga yordam beradi. Undagi mikroelementlar ham juda ham foydali. Biz yana bilamiz karamni. Karam juda ham foydali. Karamdagi vitamin U bu yarani bitib ketishiga eng yaxshi yordam beradigan hisoblanadi. Undan tashqari organizmni karam tozalaydi, og'riqlarni qoldiradi. Shuning uchun o'zimizdagi bor sabzavotlardan ko'proq foydalanish kerak. Oddiygina barcha oilada ro'zg'orda bo'ladigan kartoshka. Aynan shu qizil kartoshkani 2 donasini artib, uni sharbat chiqaruvchi mashinkada uni sharbatini chiqarib, ertalab yarim piyola ana shu qizil kartoshkani xom holda suvini iste'mol qilinsa, yarani bitib ketishiga yordam beradi. Iloji boricha shunday qilingki, bir kun xom kartoshka suvi sharbati iching, ikkinchi kuni esa sabzi sharbatini ichsangiz ham juda ham yaxshi foyda beradi. Bu ham yarani bitishga yordam beradi. Biz hammamiz bilamiz, ablipiha moyi, ablipiha sharbati bular ham juda ham yarani bitishga yordam beradi. Yana shuni unutmasligimiz kerakki, yara kasalligida ko'pchilikda qabziyat bo'ladi. Ana shu qabziyat paytida biz shu qabziyatni yo'q qilish uchun yuqorida aytilgan sabzavotlar yordam beradi, xol mevalar yordam beradi. Undan tashqari esa har kuni yotishdan oldin bir stakan qatiqqa bir osh qoshiq salat yog'i, olivka yog'ini bir osh qoshiqda qo'shib aralashtirib ichilsa, yoki salat yog'i bo'lsin, yo olivka yog'i bo'lsin, yo u yo bu, ana shunda ichni yaxshi yurg'izib, kasallikni tezroq tuzalishiga yordam beradi. 12 barmoqli ichak yara kasalliklarida yarani ochilib yopilishi, ya'ni yara xuruj paytida ochiladi, uni davo muolajalar o'tkazganda uni bitishi, ya'ni chandiq hosil bo'lishi va bu bir necha marta qaytarilishi natijasida oshqozondan 12 barmoqli ichakka o'tish, ya'ni ovqatni o'tishi umuman qiyinlashib qoladi. Hattoki ovqat o'tmay qolishi ham mumkin. Buni pilori stenoz deb aytiladi. Buni bir necha stadiyalari, fazalari bor. Ana shu pilori stenoz bo'lgan hollarda bemor qusa boshlaydi. Ovqat yegan sari u qusib tashlaydi. Qusib tashlamasa ahvoli yomon. Bunday hollarda ham albatta
cerrahlik muhalecesi utkızılışı şart. Yine bitti ağır asaratlardan biri, bana şu yara keserliğine uz vakti davalanmasa, aynısı aşkızan yara keserlikler uz vakti davalanmasa, o kalyoz katta yaraga, hatta ki osma keserlikke aylanıp geçişi bulgur. Şunun için bunu ağır asaratları barlığını bilgen halde, bu keserlikle uz vakti da taşhis koyup, anıklayıp, gerekli muhalecelerini koyuşumuz, utkızışımız ve bemarını yakışı tüzelip geçişe yardım verişimiz gerek. Aşkızan ve 12 barmaklık içe yeri keserlikleri bilen ilgarıları asosan erkekler kub keserlenirdi. Keyinçelik hazırda erkekler ham, ayollar ham bir hılda şu yeri keserliği bilen keserlerini başlaştı. Şunun için bu keserliğinin asosan sebebini tekşirip görgenimizde kubrak asabiyleşiz, stres holla yüzeye geledi. Kupınca bu aşkozon, 12 barmoq içe yeri keserlikleri kubrak şu asabiyleşten geledi. Yana bir narsani eti utmak için ki bu asabiyleşten çıkarı kub bizani nima desam ki Uzbekistan halkımız dono, lekin juda o'zlarini ayashi bilishmaydi. Bironta odam, men shu kasal bo'lib, shu dorini ichdim desa, men ham ichmoqchi deyishadi. Yo'q. Har bir dorini shifokorni maslahatsiz iste'mol qilmang. Ayniqsa mana shu ko'pchilik antibiotiklar, ayniqsa mana shu bo'g'in kasalliklarda ichiladigan dori-darmonlar bo'g'in kasalligida, revmatizmda ichiladigan dori-darmonlar oshqozonni 12 barmoqli ichakki yara paydo bo'lishiga sababchi bo'lib qoladi. Shuning uchun dori-darmonlarni ichishdan oldin shifokor bilan maslahatlashish kerak. Ko'pincha mana shu revmatizmmi yoki bo'lmasa artrozmi, artritlarda bemorlarga beriladigan dorilarni berishdan oldin bizga yuborishadi. Buni oshqozoni kasalmi, kasal emasmi? Bunga shu dori mumkinmi, mumkin emasmi? Shuning uchun albatta har bir dorini organizmga nojo'ya ta'siri bo'lmasligini o'ylab turib, iste'mol qabul qilishingiz kerak. Bu sog'lig'ingizni garovi. Yana shuni aytib o'tmoqchimanki, insonning salomat bo'lishligi bu asabi ham yaxshi bo'lishi, yana ichish, chekishni tashashlik ham juda ham yaxshi foyda beradi. Chunki bemor agarda spirtli ichimlik ichib chekadigan bo'lsa, oshqozon 12 barmoq ichakni eng birinchi dushmanlari hisoblanadi. Shuning uchun ana shu illatlardan xori bo'lishimiz kerak. Hamda dam olishni ham bilish kerak. Mana shu oshqozon 12 barmoqli ichak yara kasalliklari bilan kasallanganlarni uyqusi 7-8 soatdan kam bo'lishi kerak emas. Kam uxlaydigan odamlarda ham bu yara tez tuzalmaydi, xuruj beraveradi. Bunga dam olish juda katta ahamiyatga ega. Ilgarilari oshqozon 12 barmoqli ichak yara kasalliklarida uchraydigan og'ir asoratlardan hisoblangan o'lim holatlari ko'proq uchrardi. Endi oxirgi paytda o'zimizni xalqimiz yana ham dono bo'lgani uchunmi, vaqtida shifokorga murojaat qilishib, vaqtida davolanganliklari uchun o'lim holatlari juda ham kamaygan. Hozirda agarda yara teshilgan holda ham bizda jarrohlarimiz uni xuddi zargarlardek vaqtida uni jarrohlik muolajasini o'tkazib, vaqtida u yarani tikib, unga kerakli muolajadan jarrohlik muolajasidan keyin qaraladigan vaqt ham juda chiroyli o'tkazishgan uchun o'lim holati juda ham kamaygan. Yana yaradan qon ketishda. Ilgarilari yaradan qon ketish hollaridan ham o'lim holatlari bo'lgan. Hozir esa yaradan qon ketgandanoq beriladigan davo muolajalari o'z vaqtida o'tkazilib va bemorlar bunga katta ahamiyat berganliklari uchun ancha muncha kamaydi. Deyarli yo'q desam ham bo'ladi. Faqatgina mana shu yarani
ochilib yopilishi natijasida vaqtda qaralmaganda stenoz, ya'ni pilori stenoz ko'proq uchrab turibdi. Buning uchun bemorlarimiz jarrohlik muolajasidan qo'rqib, mana shu yarani vaqtida jarrohlik muolajasi orqali olib tashlanmagan natijasida ham bu bo'lib turibdi. Pilori stenoz. Umuman olganda oshqozon 12 barmoqli yara kasalliklari bundan 30-20 yil qo'rqinchliroq hisoblansa, hozir bu oddiy kasalliklar turiga kirmoqda. Bu bizni tibbiyotimizni, bizani meditsinamizni yana ham ilg'orlashib, vaqtida davo uslublari undan tashqari o'z vaqtida ana shu kasallikka tashxis qo'yilgan hisoblanadi. Chunki to'g'ri qo'yilgan tashxis bu 50% davo degan so'z. Shuning uchun bizada yara kasalliklarda tashxis vaqtida to'g'ri qo'yilmoqda.